Buxoroda alohida qadrlanib, o'ziga xos uslub va tarixga ega gilambofilik hunariga bo'lgan e'tibor ham mustaqillik yillarida oshdi. Sharq xonadonlarida qimmatbaho bezak vazifasini o'tagan gilamlar bugun har bir xorijiy sayyohni ham o'ziga jalb etadi. Buxoroda esa hunarmandchilikning ushbu noyob turini tiklash, rivojlantirish bilan bir nechta usta hunarmandlar oilasi shug'ullanib keladi. Ulardan biri Burxonovlar oilasidir. Ushbu oila qariyb 200 yildan buyon gilambofilik hunari bilan shug'ullanadi. Mazkur oila 1997-yil bugun Buxoroda eng mashhur markazlardan biri Buxoro Ipak gilam markaziga asos soldi. Tashkil topgan yillarda atigi 2 nafar shogird bilan ish boshlagan markazda hozirda 100 dan ortiq shogirdlar gilambofilik hunari sir-sunatlarini o'rganmoqda. Markazda 130 nafar ishchi xodim mehnat qiladi. Hozirda ushbu markazni sulolaning eng yosh vakili Sabina Burxonova boshqarib keladi. Sabina bolaligidanoq katta buvisidan gilam to'qish sirlarini o'rgana boshlagan. 7 yoshimdanoq men mustaqil ravishda gilam to'qishni boshlaganman, deydi Sabina. Bu hunar bilan ota-bobolarim shug'ullangani sabab menda ham esimni tanigan davrimdan boshlab gilam san'atiga havas uyg'ongan. Respublika hukumati tomonidan hunarmandlarga e'tibor, ularning ijodiy izlanishlari uchun yaratilayotgan sharoitlar ham albatta mamlakatda hunarmandchilikning rivojlanishida muhim omillardan biri bo'lib xizmat qildi. Hunarmandlarga berilayotgan bir qator imtiyozlar, hunarmandchilik rivojiga qo'shgan hissasi uchun tajribali hunarmandlarning davlat unvonlari bilan taqdirlanishi vatanimizda ajdodlarimiz merosini qayta tiklash va avlodlarga yetkazish uchun o'ziga xos ko'prik vazifasini o'tashi aniq. Shu imkoniyatlar sabab Sabina ham markaz faoliyatini kengaytirib, mahsulot turlari hajmini oshirdi. Hozirda markazda jun va ipakdan yiliga 1000 donaga yaqin gilamlar to'qiladi. Buxoroning eski shahar qismida joylashgan markaz hamisha sayyohlar bilan gavjum. Buxoroga kelgan har bir sayyoh buxorocha gilamlardan xarid qilishga qaror qiladi. Buxoro Ipak gilam markazining qo'ligul hunarmandlari to'qigan gilamlar bugungacha dunyoning ko'plab davlatlariga olib ketilgan. Keyingi 3 oyda savdo hajmini 1 million dollarga yetkazdik. Asosiy xaridorlarimiz yevropalik, rossiyalik sayyohlar, shuningdek Angliya, Avstraliya, Yangi Zelandiyadan ham xaridorlarimiz bor, deydi biz bilan suhbatda Sabina. Asosiy xaridorlar xorijliklar bo'lgani sabab Sabina bolaligidanoq xorij tillarini o'rgana boshladi. Angliyada tahsil oldi. Hozirda rus, ingliz, fransuz, italyan tillarida bemalol so'zlasha oladi. The white thread you see here is 100% silk, but then we dyed them all naturally, which means pomegranate, indigo, iron skin, walnut, all the colors are natural. And to do a carpet, well, you would only need 3 things, which is patience, patience, and patience. And the tools are a normal hook with very sharp knife here. Okay? And then after knotting one line and you tap, this is quite heavy, so you press. So the knots you've done, each line, you're going to tap, so the knots will be pressed well on the top of each other. After tapping it, then you trim with a scissor, so you cut. The knots you've done, knot, tap, and cut. To do a carpet may take minimum of 3 months, maximum of years. Depends on size of the carpet, material, speed of the girl, how intricate pattern, how many colors, and so on. Age of the girls, normally they can come and learn, because it's a school here. They could come and learn age of 16, working from age of 18. Okay? It's easy. I mean, yes. One white thread from the front, another one from the back, and your little red thread goes through to 2 white threads, and I hold it tight, I pull it down, and I cut it. That was the second knot. Your carpet would not look like that, so you always need to be on a good mood. That's why they're mostly single. That was the joke. Yes. That was the shortest, fastest, quickest I could do for you about Bukhara carpets. Thank you very much for your Thank you. Un vero tipico classico tappeto di Bukhara è questo qua, con colori rosso così, un disegno geometrico pura seta naturale. Questo proprio tipico classico tappeto di Bukhara. Sottile e qualità più alta. Così da noi capire la qualità di te. Stessa qualità, c'è un altro disegno. Il nome di questo disegno è NC, un
tappeto di lana con questo disegno utilizzavano come una porta di una yurta, di una tenda, XII secolo, pura seta naturale. Un disegno più complicato, un disegno più lavorato, un disegno più vecchio, più costoso di Bukhara è questo qua. Le tapis de Bukhara. Le tissage des tapis est le fruit du travail et de la créativité de générations de tapissiers. Tous les tapis sont fabriqués de façon artisanale. À quelques pas de Poi Italiane, nous retrouvons le plus grand atelier du pays. Ici, plus de 40 collaboratrices mettent en place la créativité séculaire d'un métier méticuleux et exigeant. Ça, c'est un tapis typique Bukhara, par exemple. Le nom de ce motif-là, c'est Tekkegoul, et c'est en laine de mouton. À Bukhara, il y était 12 tribus, chaque tribu avec son nom et motif, et par exemple, ça, c'est un. Et 110 nœuds au centimètre carré dans ces tapis-là, et c'est simple. La couleur sont tous naturelles. On utilise, par exemple, pour la couleur rouge, c'est la grenade, bleu, c'est indigo, brun, par exemple, jaune, c'est la pelure d'oignon. Mais pour un tapis en soie, on utilise brode de noix, safran, parce que le tapis en soie, il faut plus brillant quand même, plus, comment on dit, chatoyant, brillant. Voilà, et il y a un tapis en laine de chameau, différentes qualités. Par exemple, celui-là, c'est fait en laine de cou de chameau. Donc là, il en a 120 nœuds au centimètre carré et c'est double nœud. Par le biais des motifs, les tapissiers racontent aussi l'histoire de la ville. Ces tapis-là, c'est un tapis 100% soie. La trame, la chaîne est tous en soie avec 320 nœuds au centimètre carré et c'est double nœud. Ça veut dire que c'est maximum nombre de nœuds pour un tapis en soie. 320 nœuds, c'est le top. Et le nom de ce motif-là, c'est Qashqoi. C'est un nom de tribu qui était à Bukhara, mais c'est la première, premier et dernier motif Bukhara avec les animaux, parce qu'après en islam, on fait pas de tapis avec les animaux. Donc ces motifs, c'est avant l'islam qui vient du temps de Zoroastrien, 7e, 8e siècle. Istiqbollilarda milliy hunarmandchilik turlari va qo'li-gul ustalarimiz tomonidan yaratilgan bebaho san'at asarlarining dunyo xalqlariga namoyish etilishiga bo'lgan e'tibor tufayli bugun dunyoning eng nufuzli ko'rgazmalari, san'at saroylari, muzeylarida o'zbek xalq amaliy san'at ustalari tomonidan yaratilgan durdona asarlar qadrlanib kelinmoqda. Buxoroga tashrif buyurgan ko'plab martabali mehmonlar, xorijiy davlatlar delegatsiyalari a'zolari Buxoro Ipak gilam markazida mehmon bo'lishadi. Ular orasida dunyoning mashhur aktyorlari, siyosatchilar, hatto davlat rahbarlari ham bor. Ularga Sabina Buxoro gilamboflik maktabi tarixi, mazkur hunar turining rivojlanishi va markazda to'qilayotgan gilam turlari haqida ma'lumot beradi. Mazkur markaz nafaqat Buxoro gilamboflik maktabini dunyoga tanitish, balki gilamboflikning qadimiy turlarini tiklash bilan ham shug'ullanadi. Hozirda mazkur markazda to'qilayotgan Qashqon, Pazirik, Ensi kabi gilam turlari 8-12 asrlarga taalluqli bo'lib, Buxoro gilamboflari ularning naqshi va ranglari jozibasini saqlab qolgan holda qayta tiklashgan. Umuman markazda dunyo gilamboflik maktabining barcha namunalarini uchratish mumkin. Yevropa, Kavkaz, Eron nusxalarida to'qilgan gilamlar mehmonlar hayratiga sabab bo'ladi. Sabina ushbu hunar davomchisi sifatida o'z farzandlariga ham hunar siri sun'atlarini o'rgatib keladi. U 5 nafar farzandning onasi sifatida bolalari bobolaridan meros qolgan hunar bilan mukammal shug'ullanishlarini istaydi. Biz mustaqillik, uning hunarmandlarga bergan imkoniyatlari haqida uzoq gapirishimiz, yuzlab, minglab misollar keltirishimiz mumkin. Bir so'z bilan aytganda esa istiqlol o'zligiga qaytgan xalqimizga o'z bebaho madaniy boyliklarini dunyoga bemalol ko'z-ko'z etish imkonini berdi. Bugun hur vatanda qadr topgan qadriyatlar qatorida ajdodlar merosini tiklash, rivojlantirish, asrab-avaylash, avlodlarga yetkazish Buxoro hunarmandlari oldida turgan eng ezgu maqsaddir. Ushbu ezgu maqsad yo'lida o'z kuch g'ayratini ayamayotgan Sabina Burxonovaning kelgusi ishlariga ham rivoj tilaymiz.